barchaga salom. Sizlar bilan yana mana shu Kerokrar. Va oldimda yana bir do'stim desam bo'ladi. Bugun sizlar bilan biz konda olmos topish o'ynaymiz. Kim birinchi olmos topsa ana shu yutadi. Salomlashib qo'y. Salomlashgani yo'q. Keyingisiga o'tsak. Endi boshlaymiz. Mana uyim hozir uylarni birma-bir tanishtirib o'taman. Mana mendagi sinamgina uycham. Va mana bu yerda sandiq, bu yerda yozib bitta pechka menda, chunki konga tishib ketayotganimizda hamma yoqni tayyorlab olganmiz. Va mana yani uyi. Mana uning Dusiyanning uyi mana yerga tushsak mana. Mana shu yerda uniki ham shinamgina, faqat yotog'ini urib olgan. Hozir biz ham yotoqda olishimiz kerak. Kech tushganda uxlab olamiz. Va men ovqat ham olganman. Hozir konga tushib ko'rishamiz. Qo'shyapsizlar shekilli Muhammadami? Hajim, yosh birinchi bo'lib mana shu yerlardagina tushib ketdim. Va suvga omon qolmadim endi. Olmasdan? Mana olmos topdingmi? Olmos topish qiyin do'stlar. Hozir olmos topganda videoni tugatishga to'g'ri keladi. Lekin bu yerda juda ko'p qiyinchiliklar uchraymiz. Fakkal qo'yib ketamiz. Xo'sh, mana o'sha yerlarda yangi joylarni ochib ketamiz deb. Shuni fakkallarimizni olib ketishimiz kerak. Fakkallarni tejash kerak deyman. Tejash kerak. Demasa chiqib ketdi. Xo'sh, mana bu yerni olamiz. Va mana bu to'g'rimi? Yonma-yu nima bo'lyapti? Yana orqaga qaytishimiz kerak. Bu tepaga chiqamiz va bu yerda ish bor yo'qligini ko'rib yana orqaga ketamiz. Xo'sh. Mana shu orqaga ketaversak. Temir topdim. Temirni olib olamiz. Yana degalamizda ham temir kirka bor, bu bilan almashtirishimiz mumkin. Mana yerda ko'mir bor ekan, fakkelimiz tugab qolsa yasaymiz. Shu ham yetib turadi hozirgacha. Va bu yerda qarasak, bu yerda hech bola yo'q. Men esa 6 ta. Shunda paydo bo'lgan joyimizdan. Shunda paydo bo'ldik-a shu joydan. Pastga tushdik. Shuni topdingmi? Omading kelyapti bugunchalik seni. Chunki bu konni o'zi topdi. Men topganim yo'q. Bundan keyin boshqa kartalardan men topayotgan edim, endi u topyapti. Mana yerda nima bor? Yerda o'rgimchak. O'rgimchakni o'ldirib olamiz. Yemma-yu teshik ekan kon. Mana bu yer nima? Kim o'rnatdi mana uni? Mana tepada ham yana bor ekan. Tepadagi Olmos chiqmasa kerak. olmos chiqmaydi. Bu yerda hozirchalik eng qiyin narsa biz uchun olmos. Ketma-ket 100 marta topdik temir. Menda 30 ta fakkel qoldi. Sendachi? 9 ta qoldimi? 6. Aytibsan 9 ta deb. 9 ta edi, kempiyodagini oldim, 60 ta bo'ldi. 9 ta deb. 9 dona eshitib. Manadagini olib surgan qilamiz baydan. Surgin. Qaddi olsak. Yaxshiyam kartoshka pishirib ketman. Potato pishirib ketman. Mana shu do'stimiz qo'yin qilamiz. Hozir pastga tushsam, yiqilib tushmaymanmi? Hali tushaveraylikchi. Balkim kon ishlatib qolarman. Kon uchratib qoldim aytganimdek.
Evet. Yani kömür toptum bir yerde fakat kömür çıkarttım. Demir kömür. O yana kömür. Yana demir. Juda ko'p demir chiqyapti fakat olmos chiqmayapti. Hozirchalik hech bo'lmasa bitta olmos chiqqanda men yutardim uni. O'yin g'olib. Şu yana demir bormi ekan bu yerda? Yo'q, mana bu yerga kirsak bu yerga. Mashala qo'yib bu yerda alma jodugar yuribdi. Galmog'uz kampir. O yana temir. Bu yerda ikkita dona temir ekan. Ikkita donadami? Uchta dona temir ekan. Dona temir bu yerlarda-chi? Nimalar bor bu yerlarda yana qiziqroq. Bu yerda qorong'i bloklar va tepaga chiqadigan yo'l. Qorong'i tushibdi, uxlab olaylik. Uxla tezroq. Mayli, uxlab tezroq. Ha, mayli, tezroq uxlab. Uxla tezroq, men uxlab turibman. Hozir qaysidir kelib meni ham uyg'otadi. Turdi. Olib ketaman unda. Xo'sh, yana. Xo'sh, nechta temiring bo'ldi? Nechta temiring bo'ldi? Seni so'radim odam deb. Nechta temiring bo'ldi? 20 ta. Ana bitta joy tepaga chiqdim. Joydan zerikib ketdim deb pastga tushib, o'zimcha kon qilaman dedim. Ko'pgina. Nima? Qani aytaman. Chuqurcha bo'lsa demak men joyim bo'ladi. Chunki men yana kon pastga tushib ketyapman. Tepaga yetib olgan qiziqadi. Nechta temir? Yo'q, ko'p ekan. Seni ko'rdim. Ya, uqalay. Yigirmata temir bilan yuribman hali. Sen hozir yurayotgan barcha joylarni men tekshirib ketgan. Men sendan birinchi ko'rgan tepaga chiqadigan joy. Sen qorong'i tushganini bildim-da. Oh, temir tepada temir. Eng qizig'i men sen tepangda yuribman, u holdan. Yo'q, tepadaman. Tepaga qarasang, tepada bitta joy ko'rasan. Ey. Mana qarasang, mana roqa kelganda. Mana nima? Ha. To'rtta temir topdim. Mana qayerga ketadigan joy ham bor ekan. Dicha fak kel ber. Au. O 20 ta. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Endi 40. Bundagilar bilan 41. Ketdik. 42, 43, 44. Yo'q edi, joy yo'q ekan, mol men ko'rdim. Qorong'i qilib ketding-ku. Menama. Yurma yoqqa. Hamma fakirlarni olib ketdi. Mana da fupa sakra managa.
Mufasa. To'xta, mana joy bor ekan. O men temir topmadim. Of. Ko'p bala temir. Yolmog'iz kampir. Men temirimni topdim. Olib qo'yganim yo'q hozir. Menda 28 ta temir bor. Qayerda chiyda ovoz kelyapti. Men hozirgina yolmog'iz kampirni ustiga sakrab o'ldirdim. Shuni ustiga sakradimda bolta bilan bitta urinib o'lib qoldi. 2 marta urdim, shuna qildim. Bitta urgancha turgan ekan. Nechinchi bölümdesin? 4-chi. O men yana temir topdim. Beni kema. Voy. Keramazsan. Bu bilan uncha yurish bo'ladi. Tepaga chiqamiz, tepaga. Shunda men temirim bor, temir. Men temir narsa ko'rganim yo'q, hech bola ko'rganim yo'q. Tosh, ko'mir. Faqat tosh bilan ko'mir ko'ryapman. Menga tosh ham kerak emas, ko'mir ham kerak emas. Sekin menikiga. O, nima bo'ldi? Men 28 ta ko'mir. Men adashmasam mayda bor edi. Meni ashincha narsam yo'q. Ashincha narsa olodima kelishda baqa, kirishda. Hozir ashin narsalarim. Iya! Pechga yashayman deb komposter yashab qo'yibman. O'tadi. O'z 28 ta, 20 ta. Uf, men mashina kutishim kerak. Kerak bo'lsa avval o'g'ir. Pishirgan kartoshka. Meni temirimga tegma. Men o'zim temirimni topdim. Men Menga tushsa tegmaydi. Ay. Ufte. Nechta temirim bor? 28 ta pishyapti. Seni kimdir o'ltirib skalet o'tyapti tepaga chiqib qoldi. Ana hali bitta temirim qoldi, uni olib ketishim kerak. Men pishirishim kerakmi? Komposter undishi bola pishirib bo'lmaydi, mayli. O'tadi. Nimalarda? Lab o'ynasang, ot beradi senga. Ichiga narsa solasan. Haligi narsa bor-ku, men yashab qo'ygan tugma. Dastak. Ashini oldiga qo'yib, shuni bossang, senga ashi narsalaringni beradi. Ichiga qo'ygan narsalar. Balkim ikkita esa o'rgantirsan, balkim pechka o'rgantirsan, balkim meni pechkamni topib ketgandirsan. 8 ta menda qanaqa brasletlar bor? Hech qanaqa braslet yo'q-da. Birinchi bu buni yasaymiz, buni kiyib olamiz. Nechta bor? Nechta? O'lib qolaman hozir. Qaydan topding? Yo'lda nima qilyapting? Ketayotgandim, o'sha yerdan topdim. Nechta temir topding yashikdan? Nechta temir topding? Bir dona joydana? O meni temir topdi. O'lib qoldim. O tepada temir bor ekan. Ashi menikida. Meni narsalarimni olib qo'y. Olib qo'y deyapman. Plosh. Nimalar menikida joy yo'q qolgani. To'lib yotibdi. Sandiq bitta tezroq hozir hamma narsam yo'qolib ketsa qara. Bor o'zing olma, men majburman. Endi olib turibsan. Shu olib chiqolmay qoldim. Sandık esa shuni olting kerak. Menda o'tin bor, shundan olsang. O'z tepada paydo sandiq tush pastga.
Qana tushaman seni ko'rganim. Yo'q. Bo'lsa. Sen oldinga bor. Sen qaydaligingni bilmaymanmi? Bo'ldi, topdim. Hamma narsani ol. Ichi bolam yo'qolmabdimi? Yaxshi, ichi bolam yo'qolmabdi. Temir kiritgan bu. Voy, yana uryapti. Kim uryapti dedim meni. Kichkina palakat zombi uryapti. Kichkina palakat zombiga yesam-a. Mana yoqqa kelib. Ikkalamiz ham sakrab yotibmiz. Endi o'ldirdim uni. Allaqachon bittani sakradik. Nima qilding? Paqir kerak menga, ber davay. Bosh kiyim yo'q. Paqir bormi senda? Yo'q, paqir. Paqir kerak emas debsan, nima paqir kerak? Narsa. Portalga boramiz debsanmi? Voy, yo'q, paqirni. Nima deydi? Ana, restakda. Ha, shuni aytmaysan. Ashi virusdan olmaysan. Olmayman. Yo'q, kiyim. Davolta kerak, hozir tepaga chiqayapman. Temirim qani meni? Mana eda osilib turgan temir. Ha, olmadim bu joyda turibdi. Qani? Ko'rganim yo'q. O, tepada suv yonida sharsharaning. Ha, bo'ldi mana eda. Ertanam. Ketdim men. Yana qaysidir ko't kelib bo'lmasin. Olish kerak. O tarafda. Bu vaqtda bitta ishdan qilsam bu. Men paqir yeradim. Hamma narsang to'ldingmi? Yetdimi? Menda 29 tami shunaqa. Temir bor, yana to'lab. Menga pishib bo'ptimi? Qarab tursiga ko'rsatib beraman, hozir ichiga ikkita nimadir xush qilib soldim, ha? Endi dashlab qo'yaman. Endi qara. Ichidagi narsalarni o'tadi. Uyga qo'yib qo'yish kerak shunaqasidan. Qara. Uyga kelasan-da? Ana o'tdi. Mana ikkidan temir kerak. Mana. Men bittasi termizda qo'yganman paqir yesam. Menga kerak shu narsa uyimga o'rnatib qo'ysam. Hat tashlab ketasan, opa. Hating bo'lsa. Kerakli nimadir bo'lsa jasab. Men yesab bo'ldim oxirgi yasab. Ishton bosh kiyim. Qurollar yasashim kerak paqirda oldi. Endi menga qurollarga yetmaydi. Kerakmi yarim tozam. Menga kerak emas. Menga temir kerak. Temir beraman. Oy, qilich yakir kelib patib. Menga hech bolaga yetmaydi bile. Nima bir xil-ku? Nima? Senda nechta bor? Menda temirmi? Hozir 4 ta pishiryapman. Hozir qo'limda 4 ta temirim bor. 8 ta temir bo'ladi, yetadi. O'zi hammasi bor ekan senda? Ish bolam yo'q. Aslahan. Aslaham bor. Mana bu temir narsalarim yo'q. Nima menga berib qo'ying hozir? Menga nima kerak? Menga ham kerak emas. Shunda ham hozirga yesa olaman men. Mana drop ber yasamaysanmi sen? Sen drop ber. Men ikkita kirka yasayman. Yo'q, bitta bo'ldi. Nima u drop ber? Hali buni qo'limdagi narsa. Mol xat qilib qo'yamiz. Kirish. Meni ber istagim. Meni ber istagim senga ketib qol tashlab ber. Mol bu meni ber istagim. Men seniki. Qaysi? Mana yoningda turgan seniki. Qochib turaydi yana seniki. Qana? Nega bitta qo'ysak? O'tin yetmay qolibdi. Yaxshi, menda o'tin ko'p. Bitta gap aytdim. Mamo yesam? Nima? Jonini qo'ydiradigan. Qorinda to'ydiradigan. Ovqat. Men yeyman lekin. Olma bor, ikkita olma. Narsadan tushadi. O'rganchakdan. Ol senga bitta olma. Mashina yeganda maza qilar borasan. Azillashni yeb ko'rmagan, ha? Yana dindiga. Yormoqchidim dedim jonim. Yemagan. Zaharlaydi odamni. Va shuncha ketgan nima qilaman? Ha, meni o'ldirmagin. 2,5 ta bo'ldi. Ketdik yur. To'xta, men narsalar yasab olayim. Kechir.
Urma uzoq. Geçen. Nimaga bu yarimta jo'mon qara. Ketdimi hozir? Yarimta ketdi. Yarimta hech bo'ladi. 3,5 ketdi. 2,5. Bu bo'ldingmi? To'xtab tur, narsada yesa bo'lganim yo'q. Bitta yesadim. Ya, senda nima yerlar yesading? Men bitta temir. Bo'ldi. Temir kirgan. Bo'ldimi? Bo'ldi. Menga paqirga bir dona yetmay qoldi-da. Menda ham yo'q-da o'sha. Bir dona kerak. Yetmay qoldi. Nima qilsam bo'ladi hozircha? Lava topish kerak uni. Suv olish kerak-da, lava topish kerak. Men paqir kerak menga birinchi o'rinda hozir. Bu kirkalar deydam ko'pgina. Qani kirkalar? Qaydasan sen? Pastda yur yana. Olmasa ekan tamam kirkalar. Bu jinni bu kirkalar bittasini men tashladim, bittasini sen tashlad. Menda ham bor ekan kirka bilan bo'ldi. Bittasini sen tashlading, bittasini men. Men kirkaga sira to'ymayman. Tashincha kirkalar. Tashlaymiz. Hamma narsani tashlab yuboring. Olishim kerak. Nimasi? O'zi qoldi. Men jinniga o'xshab lapatkani tashlab deb lapatga kerak toshga. Yur, temir topaylik narsaga. Hamma bo'shatib oling kerak emas. Biz shuga tashlab yubormaymiz. Qo'lda 43 ta fak kelib boring. Daraxt kerakmi? Ol daraxt tashlama. Uyingga borib sandiqqa solib qo'ysang, hasham osqotadimi? Senga nechta yetishmayapti paqirga? Menga bitta yetmayapti paqirga. Demak 4 ta topaylik yetar ekan. Menda yo'q umi. 4 ta topsak yetadi-da, mol. Senga 3 ta, menga bitta. Temir. Menga bir dona yetishmayapti. Sen nima narsa chiqozadi? Ne temir chiqaveradi faqat kerak emas joy foydada. Ana bu narsada oltin bormi? Nimada? Biz bo'lmoqchi bo'lgan Bor oltin. Oltin bo'lakchalar bor, faqat oltin bo'lakchalarga tegma. Keyin piglinlarni ham urma bir qoida. Ikkinchi qoida oltinlarga tegma. 3-chi qoida oltin ishton, oltin oyoq kiyim, shunaqa birta oltin narsa kiyib bor. Piglinlar seni uradi. Oltin kiygan zo'ming topaylik ishlarmiz. Meni uyimda adashmasam bor-da oltin narsalar. Balkim yo'qdir, bilmayman ular. Oltinlar qayerda o'zi? Bilmayman, topish kerak. Oltinli narsalar bilan bormasang, seni uradi. Agar oltinli narsa kiyib, keyin olsang urmaydi oltinlarni. O'zlaridan deb o'ylaydim, shuncha ham maqom. Yo'q. Vol ura. Yur, topaylik tezroq. Mana ida biz kirmagan joylarga ham kirib ko'rish kerak. Mana sen boyagi joyimni topaman. Mana yu mol. Uni nima? O'mas. Ha. Yur chiqaylik, mana iqtamash. Nima? Kirkami? Kirkami? Ha. Temirmi? Anasini emsa. Temirmi? Temir bordi. Ha, shuni oldimdan olmayman. Qaysi tarafga ketayotganimni esimda. Menda 2 ta, menga bir dona yetmayapti. Menga hozir bitta kon topish kerak. Yur, chiqaylik tepaga, bitta kon topamiz boshqa. Qayerdan chiqamiz? Mana chiqadigan joy bor. Mana ida bo'lishi ham mumkin, temirlar zipchilik bilan qarasang. Mana ida hali mashidan ashuncha temir turgan ekan. Ko'rmagan ekanmiz. Qani endi? Bo'ldim, mol o'ladi. Aslida aytishganingmi? Ko'rmagan ekanmiz. Ashuncha qarada. Bo'ldi, men chiqadigan joy. Yangi g'or. Qanisa? Chuqur g'or, mashida aniq bor. Qanisa qayerga tushding? Suvdanmi? Yo'q, suv yo'q umuman. Suvga tushib ketdim-ku. Yo'q, men tushgan joyda suv yo'q. Men suv bor joyda nima deb topdim? Voy voy. Oltin! Qanisa? Oltin koni. Suv tagidami? Yo'q, suvda emas. Qayerda? Suvsiz joyda. Afsuski kelamiz yetarkan. Qaydasan? O'sham bitta joy bor. Shunga kelaversan, fakkel qo'yib ketganmiz makosing. Suvni yonidan kirdingmi? Yo'q, suv yo'q adashmasam oldida. Katta sharsara bor-ku. Yo'qmi? Sen battar uzoqqa ketibsan. Hozir oldinga chiqaman. Hey! Qara, meni kimni ko'ryapsanmi? Oldida ko'mir bor. Ko'rmi? Ha, ko'mir tushadigan joy bor. Yo'q, ko'rmadim. Voy, maho, tezroq topmasang men chiqib ketaman.
Qanisan? Yana oldim. Aydan mol umuman hech bola yo'q, lekin men olib turgan joyda ana shuncha oltin chiqdi. 8 ta, Axir sen topolmay 9 ta, 10 ta, 11 ta. Seni suvga tushib halot bo'lma. Halot bo'lsang lekin men qaramayman, ikki bolangni olmayman. ol demadim-ku. Ey mol, Biz olishga o'ylasang chiqaman, qo'rqma. u menida lava bor ekan. Suv ham bor ekan. Shu yerda portal qurib ketsak bo'ladi. Men topib olmay qayerdaman, topib olay. Men pastga tushib ketdim. Qanisan? Qayerdan tushding? Nikingni ko'rmay qoldim. Ay, tushganimdan keyin ko'rmaysan nima ol? Muhammad yo'q. Hozir sen ko'rmayapsan. Mana qara. Narsa bor, haligi biz pishirgan joyda bitta joy bor ekan, kirib chiqib ketadigan. Tepadami? Muhammad yo'q. Ha, Tepadami? Narsalar qildik-ku. yo'q, mana qara. Biz ashidan narsalar eritdik-a? Ha. O'ylayapman. Narsalar eritgan joyimizda. Nikingni ko'ra boshladim, ko'rshib qolay bor ekan bu yerda. Hozir chiqayapman. Suv bor ekan. Narsalar yotgan joyimizga chiqdim-ku. Ko'mirlar bor bo'lyapti. Keyin pastga tushadigan joy bormikan? Faqat sen ana ko'ylab aytding-ku. Ha. Ko'p temir turgan ekan, ko'rmagan ekanmiz deb. Ha, ashida sal mana yoqqa yurasan, ashidan bitta joy chiqadi. Yana temir topdim bo'ldi. Ma'lumotni salosin. Qanisan? Sen umuman men Bu yerda ketadigan joy yo'q. ketadigan joy bor, pastga tushib ketadigan mol. Ana, unda nimalar bor? Suv bor ekan. Voy, bilagan o'ylayapman. Shag'al jonga tegdi. Shag'al o'ltirib qo'yaryapti. Mana shu yerdan. Bitta tushadigan joy bor, qarasang. Pastga tushib ketadigan. Ha, ko'rdim. Oo! Oxirgi qayt. Opa, hitterlik degan yo'llarni topib oldim. Opa, ustimga shag'al tushdi. Qara, jonim ham ketgani yo'q. Ko'rib turibman. Mana edi. Bechora yuribdi. Hakalada orqasiga ketsangiz Ha, yetasan. Pastimda turibsan. tepamda ko'rdim. Jonim yarimta. Yordam bermasang do'ldir o'ylama. Tuxum tushib qoldi-ku. Ha? Rastirjini tuxum to'lib ketgandir. Ko'ragan joyimdan qum chiqdi. Ko'lama mol. Nima? Bo'lay, yo'lim yo'q qo'ydim. Lazim oldinga chiqib ketyapman. Voy, yo'lim yo'q qoldi. Chetterlik yo'llarini bilib oldim. Shag'al ustingga tushsa, chekashiga tushsang, men seni nikingni ko'ryapman. Ay, pastingda turibman, shag'al tushib ketyapti. Hozir oldinga tushaman. Oldinga keldim. Tushmay turdi hech qayerga. Sen nikingni ko'rdim. Shag'al ichida. Shag'al tugalar. Mana qayerga? Shag'al bo'lar. Sen bilan chaqirsan ko'rdim dedi. Shag'al tushib. Bo'ldi mana. O'zini. Shag'al tushadi faqat. Mana deb joy qo'yib qo'ydim. Bo'lmaydi, ko'rmayman. Voy mol. Bular ustimga Mol. Mana shuncha tilla topdim. qochim yo'q ko'rdik. Bu meniki, qoch hozir qo'yim. Shu aniqroqqa bor. O'tib ketadi. J- Onasini Yur tepaga chiqamiz. Yur tepaga chiqamiz. Qayerdan chiqaman? Ochib chiqib ketamiz. Mana shu yerda portal emasmi? Yo'q. Men tepaga chiqib ketdim bo'pti. Chao. Qanisa? Yo'l qilib ketyapman nima ekan. Qara. Mana qaykesangmi? Voy. Shtu. Mana men. Qaysi tarafda? Yo'q, bog'dan. Ha. Dedim gapchi. Hozir tashqariga. Hop, hayır bo'pti. Nima? Jonim yo'q. Telefon kelyapti. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti?
Dolu taşlar jinni kana oldu bu.